Kun.uz mamlakatda muvaffaqiyatli biznes yuritib kelayotgan korxonalar bilan tanishtirishda davom etadi. Bugungi video maqolamiz Andijonning 1200 nafar ishchi xodim faoliyat yuritadigan Makrofarm Andijon korxonasi haqida. Farmatsevtika sohasida 57 turdagi mahsulotlar ishlab chiqarib, eksportni yo'lga qo'ygan. Aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatuvchi davolash maskanlari tizimiga ega, tekstil, oziq-ovqat tovarlari ishlab chiqarayotgan va bundan tashqari Andijon futbol klubi ta'sischisi Makrofarm Andijon jamiyati rahbari Jur'atbek Quvvatov bizni korxona faoliyati va rejalashtirilayotgan yangi loyihalar bilan tanishtirdi. Korxonamizni shu boshlanish tarixi 2008-yilda Toshkent farmatsevtika institutini bitirib, shu bitta dorixonani ochishdan boshlangan. Hozirda shu Andijon shahrining Toshkent ko'chasida boshlaganmiz. Ijaradan boshlaganmiz. Sekin-sekin shu aholini dori-darmonga bo'lgan talablarini hisobga olib, ikkita qildik, keyin uchtaga olib chiqdik. Keyin o'zimizga shu ishlarimiz yurishib, joylar sotib olishni boshladik. Shu bilan ish faoliyatimiz boshlangan. Korxonamizni oilaviy korxona desa ham bo'ladi. Chunki boshlanishida shu dadam, ukam birga boshlaganmiz. 2016-yilga kelib, shu butun O'zbekistonda katta o'zgarish bo'lib ketdi. Shu prezidentimiz almashgandan keyin Shavkat Mirziyoyevich ko'proq sanoatga e'tibor berishni boshladilar. 2016-yil juda esimda hozirgacha har bitta dorixonalar dorivor o'simlik xom ashyosini qadoqlashi majburiyat qo'yilgan dorixonalariga. Andijonda hozirgi kunda 1200 dorixona bo'ladigan bo'lsa, hammasiga majburiyat qo'yilgan. O'sha payt to'g'risi tushunmagan ekanmiz. Nimaga shuncha o'tdi, shuncha dorivor giyohni nima qilamiz? Bu nimaga kerak deb bilmagan ekanmiz. Endi mana hozir o'ylab qarasam, shu avvalambor prezidentimizga rahmat. Birinchi qadoqlashni o'rgandik. Qarasak, qadoqlasa ketyapti dorivor giyohlar. Muhimi u xomashyo o'zimizda chiqadi. Bilasiz, biz O'zbekiston iqlimi yaxshi bo'lganligi uchun dorivor giyohlarimiz juda ko'p. Qadoqlashni o'rgandik, uni sotishni o'rgandik. Keyin bitta ikkitasini qo'shib choy qilib sotishga o'tdik. Keyin qiziqib qoldik, ulardan sirop ko'rinishidagi dori vositalar ishlab chiqarishni boshladik. Undan keyin tabletkalarga o'tdik. Undan keyin surtma dorilarni ishlab chiqarishga o'tdik. Viloyat hokimimizga ham rahmat. Shu 2016-yilda joy so'raganmiz. Shu Toshkent ko'chadan 50 sotik yer maydoni ajratib berishgan. Bu boshlang'ich etapda. U yerda boshlanishiga 70 ta yangi ish o'rin yaratdik 2016-yilda. Keyin qarasak, shu sohani ichiga kirib qoldik. 2017-yilda Singapurga borganmiz, butun jahon farmatsevtika sanoat yarmarkasiga.
yerga borib to'g'risi butunlay dunyo qarashimiz o'zgarib ketdi. Yana u yerdagi asbob-uskunalar, texnologiyalarni ko'rib yoki qanaqa mahsulotlar ishlab chiqarsa bo'ladi bizda. Birdaniga u yerda ko'p narsalar o'rganib keldik, ko'p odamlar bilan tanishib keldik, kontaktlarni oldik, yaqindan tanishdik. Kelib yana shu viloyat hokimligimizga rahmat, shu sanoatga e'tibori, butun respublikamizdagi e'tibor. Shunday ma'lumotlar taqdim qilishdi. Birinchi o'rinda shu import bo'lib kelayotgan dori vositalarini ro'yxatini oldik. Qaysi dori vositalari ko'p O'zbekistonga import bo'lib kelyapti. Ularni o'rgandik, qaysi birini chiqarsak bo'ladi. Ularni ichidan tanlash imkoniyati bor edi. Biz shu tibbiy buyumlarda chiqarishni tanladik. Boshlang'ich etapda 2lik, 5lik, 10lik shpritslar, qolaversa infuzion uchun sistemalarni chiqarishni boshladik. Bilsak, bozor juda katta, Xitoydan juda ko'p import bo'lib kelyapti, yetkiz bo'lmayapti. Bozori naqlik uchun shu sohani tanlaganmiz. 2017-yilda yurtboshimiz Andijonga bo'lgan tashriflarida shu loyihamiz taqdimotini o'tkazganmiz. Yurtboshimiz ma'qullab bu loyihani tezlatish kerakligi topshirig'ini bergan, chunki ular ham biladi bunga ehtiyoj kattaligini. O'zlari to'g'ri aytgan ekanlar, shu paytda bolam buni sifatiga qaragin. Buni sifati yaxshi bo'lsa, birinchi o'rinda seni, oilangni boqadi, uni orqasidagi ishchilaringni boqadi. Keyin Andijonga bir foyda tegadigan bo'ladi, lekin sifatiga qattiq e'tibor bergin deb qattiq tayinlaganlar. To'g'risi uni biz yodlab olib, miyamizga qo'yib olganmiz. Hozirgacha sifatni qattiq ushlaymiz. Mana orqasidan kam bo'lganimiz yo'q. 2018-yilda shu korxonamizni, zavodimizni ishlab chiqarishimizni ishga tushirdik. 2018-yil yurtboshimiz Andijon viloyatiga tashrifida kelib o'zlari ochib, ish jarayonlari bilan tanishib, ya'ni kerakli anaqa tajribalarini o'rtoqlashib, kamchiliklarimizni aytib, bizga ancha narsalarni o'rgatib ketdilar. Katta rahmat yurtboshimizga. Hozirgi kunda kelib, u hamma korxonalarimizni hisobga olganda 1200tadan oshiq xodimimiz bor. Lekin shu boshlanishi shu kichkina narsadan boshlangan. Shuni aytib o'tishimiz kerakki, shu Andijon viloyatida sanoatni rivojlanishiga bo'layotgan e'tibor juda yaxshi sharoitlar yaratib berishgan. Endi hisob kitob qiladigan bo'lsak, to'g'risi birardi o'zimga ham ertakka o'xshab ketadi. Mana 2016 bitta korxonani ochdik, 2018 ikkinchisini ochdik. Hozirgi kunga kelib, undan tashqari shu sohamiz tibbiyotga bog'liq bo'lganligi uchun, farmatsevtika bo'lganligi uchun o'yladik, xususiy tibbiyot muassasalari qurishimiz kerak ekan. Hozirgi kunda 3ta tibbiyot muassasasini qurib bitkizib topshirdik. Hammasini koykalar soni hisob qiladigan bo'lsak, 700ta koykaga kasalga joylarimiz bor. Kerakli eligi jihozlarimiz bor, asbob-uskunalarimiz bor. Yaxshi malakali shifokorlarimiz bor, yaxshi malakali hamshiralarimiz bor, mutaxassislarimiz bor. Qolaversa, undan tashqari yana oziq-ovqat sanoatida o'zimiz ishlab chiqarishimiz bor, qandolat seximiz bor, tekstil mahsulotlarini ishlab chiqarish seximiz bor. Undan tashqari shu tibbiy buyumlarga bo'lgan O'zbekistondagi katta ehtiyojni hisobga olib, har xil turdagi elastichni bintlar, korsetlar, korrektor asanki, shunga o'xshash yana bir 23 xildagi tibbiy buyumlarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Hamma ishlab chiqarayotgan farmatsevtikadagi ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimiz hozirgi kunda 57 xildan oshdi. Bu birinchi o'rinda shu mana 2016-yildan beri bizga bo'lgan e'tibor. Bungacha to'g'risi shu prezidentimiz davlat bo'lmasa qiziqmaganmiz, shu dorimizni sotib yuraverganmiz. Endi chayqovchilikka o'xshaydi. Lekin mana hozir ishlab chiqarishga kirgandan keyin bilyapmiz, bu ishlab chiqarishda baraka kattaligini, foydagarlik kattaligini. Qolaversa, shu birinchi o'rinda shu odamlarga foydamiz tegyapti. Qanchadir odam ishlatyapmiz, ular biz orqali oilasini boqyapti, yangi ish o'rinlari yaratilyapti.
hozirgi kunga kelib shu umumiy mana shu ish faoliyatimiz yo'lida hisob-kitob qiladigan bo'lsak, bir 25 million dollarga yaqin qurilish ishlarini amalga oshirdik, hammasi bo'lib. Uni orqasidan shu 1200 ta ish o'rni yaratildi. Yana to'xtamayapmiz, yangi loyihalarimiz juda ko'p. To'g'risini aytaman, Elmurod aka, bizning shpritslarimiz O'zbekistondagi ishlab chiqarilayotgan shpritslarda hammasidan 50 so'm qimmat yuradi. Bozorda tanlash imkoniyati mavjud. Hamma tadbirkor ham o'zi xohlagan yo'ldan ketgisi keladi. Biz ko'proq sifatga e'tibor berishni xohlaganmiz. Ishlatilayotgan mahsulotlarda sir yo'llarimiz eng sarasini ishlatamiz. O'ylaymanki, biz hozirgi kunga kelib raqobat kuchayib ketdi. Hozir oldin ikkita bo'lib, biz uchinchi bo'lib shprit zavod qilgan bo'lsak, O'zbekistonda hozir adashmasam 6 ta shprit zavod faoliyat yurityapti. Lekin hammasining o'ziga yarasha bozorda hissasi bor. Hozir to'g'risini aytsam, yetkazib bera olmayapmiz. Talab juda ko'payib ketdi. Bu o'ylaymanki, shu iste'moldan kelib chiqib, iste'molchilarni talabidan kelib chiqib, shu shpritslarimiz sifati yaxshiligini hisobiga bozorda qimmat bo'lsa ham shpritslarimiz sotilyapti. Lekin Xitoyda shpritsi bilan solishtiradigan bo'lsak, Xitoyda shpritsidan 100 so'm arzon. O'zbekistondagidan 50 so'm qimmat, lekin sifati Xitoyda shpritslari bilan bir xilda, oliy darajada desak ham bo'ladi. Hozirgi kunga kelib Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istonga eksport shartnomalarimiz mavjud. Yiliga 2 million dollarlik shpritslarni eksport qilyapmiz. Hozir yana ILAC degan sertifikat olish jarayonida turibmiz. Agar uni ham oladigan bo'lsak, Yevropaga ham sotish imkoniyatimiz bo'ladi. MedCity sihatgohini 2019 yilda Andijon viloyatidagi davlat aktivlarini boshqarish agentligi tomonidan auksionga qo'yilgan. To'g'risi buni haligi ommaviy axborot vositalaridan eshitib, ko'rib, kelib ko'rdik. To'g'ri, u paytda juda sharoitlari yomon, haligi nurab ketgan, bir eski bir holatga kelib qolgan joy bo'lgan. 2019 yilda auksion savdolarida yutib oldik. 47 milliard so'm investitsiya kiritish sharti bilan yutib olganmiz. Hozir 2020 yil mustaqillik bayramiga ochilish qildik. Hozirda MedCity sihatgohimizda 107 nafar xodim ishlaydi. Qolaversa 170 ta kasalga mo'ljallangan joylarimiz mavjud. MedCity sihatgohi bu o'ylaymanki Andijonda eng ko'rkam, eng tibbiy xizmatlari sifatli bo'lgan sihatgohlardan deb o'ylayman. Xodimlarimizning malakasi juda yuqori. Ko'p chet ellarda o'qib kelgan xodimlarimiz bor. Keyin solishtirsak, Elmurod aka, bunaqa joylarda to'g'risi havas qilib yurardik. Qayergadir borsak, birinchi o'rinda shu chet ellarga chiqqanimizda, proyektlarda chet eldan ko'chirma qilganmiz. Hozirgi narxlari juda arzon deb o'ylayman. Bitta bemor uchun 200 ming so'm to'lov, 3 mahal ovqati, fizioterapiya muolajalari, basseyn, sauna, hamma sharoitlar mavjud shu 200 ming so'mni ichida. Har bitta shu insonda to'g'risi bolalikdagi orzusi bo'ladi, yoki bir ish jarayonidagi kimgadir havaslari, taqlidlari bo'ladi, haligi o'rganishlari bo'ladi. Biz ham to'g'risi shu oddiy oiladan kelib chiqqanmiz. Alloh imkoniyat berib, Alloh ishlarimiz yurishib, bir hozir bir moliyaviy jihatdan yaxshi bir holatga keldik. Bu endi yillar davomida shu orzu qilardik, o'zimizni futbol jamoamizni tuzishdi. Uni birinchi ligada o'ynatishdi yoki bir qaysi oliy ligaga olib chiqishdi asta-asta. Qolaversa shu xodimlarimiz ko'pligi uchun xodimlarimiz o'rtasida o'zi muntazam chempionatimiz bor, Makrofarm Andijon chempionati. Bu chempionatda 16 ta jamoa ishtirok etadi. Sekin-sekin shu jamoalardan shakllantirib, birinchi ligaga komanda qo'yish niyatimiz bor edi. Endi yaxshi niyat yarim bor deb birdaniga shunaqa imkoniyat bo'lib qoldi. Viloyat hokimimiz tashabbusi bilan shu eski Andijon futbol klubini, eski rahbariyatini moliyaviy tomondan shu bankrot e'lon qilib, klubni tarqatib yuborish rejasi borligini shu paytda bizga taklif chiqdi. Shu Andijon futbol klubini qabul qilib olishdi, bunga egalik qilish.
izlabay deb javob berdik. Hozirgi kunda mana 1 yil bo'ladi. Robbarosa o'tgan yil 2020 yil avgust oyida qabul qilib olgan bo'lsak, to'g'ri natijalarni hozirgi kunda zo'r deb bo'lmaydi. Lekin o'ziga yarasha rejalarimiz, uzoq muddatli rejalarimiz bor. Bu rejalar 1 yilda, 2 yilda o'zini ko'rsatadigan rejalar emas. Chunki biz bunga hali tayyor bo'lmagandik. Qaysi ma'nodagi futbolda ham hamma narsa faqat pulga bog'liq emas. U yerdagi kadrlarga, mutaxassislarga, misol uchun bizni meditsina tomonidan, farmatsevtika tomonidan ishimizni rivojlanishining asosiy sababi to'g'ri rahbar kerakdir, lekin asosiy sababchi bu yerdagi xodimlar, ish yurituvchilar deb o'ylayman. Ularga katta rahmat. Bizni makrofarm ahl bir oilamiz bor, katta. Hamma xuddi o'zini oilasiga tortishgandek tortishib, mehnat qiladi, xizmat qiladi. Shuni natijasida biz korxonamiz rivojlangan deb o'ylayman. Bu futbolda ham shunaqa bir oilani tuzyapmiz hozir. Shuni yo'lidamiz. Kerakli odamlarni, kerakli jamoamizni tuzyapmiz. Biz muxlislarga ham va'da berganmiz 3 yilda boshqacha bir Andijonni ko'ramiz. Endi uni ko'rish uchun o'ziga yarasha chig'riqlardan o'tish kerak ekan. Akademiyamiz bo'lish kerak. Infratuzilmamiz yaxshi bo'lishi kerak. Sekin-sekin bu o'zining natijasini beradi degan umiddaman. Tadbirkorga nima kerak? Birinchi o'rinda tinchlik kerak rivojlanish uchun. Tinchlik bo'lsa odamlar nimadir og'is keladi, savdo bo'ladi. Yoki o'ziga qaraydi, davolanadi. Oldindan tinchlik bo'lgan, lekin qaysi ma'noda qo'qib o'tirganmiz bugun sog'liqchi kelib qoladi, qanaqadir tekshirish bo'lib qoladi. Yoki yana bir boshqa bir tashkilotlar aralashuv bo'lgan. Dadil bir zavod quraman yoki bir dadil bir kattaroq joy quraman deb o'ylash qiyin edi deb o'ylayman. 2016 yildan keyin hamma narsa ochiq O'zbekiston bo'ldi. Tekshirishlar yo'qoldi. Hozir maqsad oldin nima qilyapsan deylardi-da, to'g'ri ishlayapsanmi, qanaqa ishlayapsan. Hozir hamma imkoniyat bor. Yer desiz, yer berishyapti. Joy desiz, joy berishyapti. Kredit desiz, kredit berilsa, uni misolligi uchun sotolmay qolsangiz, sotib berishsa O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarga chet el bilan raqobat bardoshligi to'g'ri kelganda 15% ga qimmat bo'lsa ham O'zbekistonning mahsuloti olinadi tenderlarda, davlat xaridlarida. Unga ham davlatimiz yordam bersa, tekshirishlar yo'q bo'lsa, naborot hozirgi bahoimiz bizga nechta ishchi o'rin yaratding, qancha investitsiya kiritding, yana yaxshiroq ishla, yana nima qilib beraylik deyilyapti. Mana har doim hokimimiz keladi. Yoki mana vazirlarimiz kelyapti Andijonga, qanaqa yana nima qilsa bo'ladi. Bunaqa sharoitni ko'rganingizdan keyin yana ham bir ishlagingiz keladi, yana ham bir yangiliklar yaratgingiz keladi. Mana shu mustaqillik hamma yo'q deyman-da. Hozir mana xususiy bog'chalar ochildi, xususiy maktablar ochilyapti, bolalarimiz mazza qilib yashayapti. Xohlaganimizcha o'ylashimiz mumkin, misoli uchun so'z erkinligiga egamiz. Xohlagan joyiga chiqishimiz mumkin, qaytib kelishimizligimiz mumkin. Hayotimiz go'zal deb o'ylayman. Shu mustaqillik hamma yo'q desa bo'laradi. Bu mustaqillikdan borligimiz bu mustaqilligimizda. Endi tobe mutey bo'lgan odam bunaqa narsalar qila olmaydi, bunaqa yasha olmaydi deb o'ylayman. Tezkor, muhim va qiziq yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, Kunuzning Telegram kanaliga a'zo bo'ling.